Assalomu alaykum, musofirda yurgan aziz vatandosh aka ukalarimiz. Mana только что hozir mana O'zbekistondan yetib keldi aka ukalar. Toshkentdan kelgan avtobusimiz mana aka ukalar. Toshkent nomerda, aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa, Moskvadan odam olamiz aka ukalar mana. Toshkent nomerda Toshkentdan прямо yetib kelgan odamlarimiz mana yetib keldi, Xudo xohlasa, sog' salomat aka ukalar. Kimda kim Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga ketmoqchi bo'lgan aka ukalar, bemalol ekanimizga nomerlarga bemalol murojaat qilaverasiz, aziz yurtdoshlarimiz mana. Moskva Toshkent. Toshkent Moskva aka ukalar. Tanlovda adashmanglar aka uka mana. Kelgan akalarimiz bilan suhbatlashamiz aka ukalar. Akalar, qalay keldinglar? Qiyinchilik bo'lmadimi yo'lda? Yaxshimi akalar? Nima deb tavsiya berasizlar ketadigan aka ukalarga? Faqat bitta depo joyi bor, bo'ldi. Yaxshi keldinglarmi, qiynalmay akalar, zo'rmi? Xudo xohlasa, ana Moskva Sankt-Peterburgdan odam olamiz. Прямо Toshkentga. Aka ukalar. Mana. Akalarimiz, akalar, qayerdan chiqib keldinglar? Toshkentdan прямо chiqdinglarmi? Aka ukalar mana прямо Moskvadan Toshkentga прямо boradigan avtobusimizni mana ekranlarda nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz aka ukalar. Bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Narxlari Moskvadan Toshkentga 4000 rubl aka ukalar. 4000 rubldan olib ketyapmiz aka ukalar. Mana ichki salonlarni ham ko'rib ko'rasizlar. Чётки. Moskva Toshkent. Toshkent Moskva yo'nalishimiz. Toshkent nomerda aka ukalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Без посредник aka ukalar. Akalar, mana musofirda yurgan aka ukalarimiz ichki salonlari. Qalay aka? Shopir aka, tuzukmisiz? Olyapsizmi? Ichki salonlari ham mana aka ukalar. O'sha kunni joylaman. Bemalol telefon qilib обращаться qilaverasiz aka ukalar. Sankt-Peterburg, Toshkent, Moskva, Toshkent. Narxlari 4000 rubldan aka ukalar. Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga aka ukalar. Ekranimizga ishlash nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Лайк, подписка bosishni unutmang. Tanlovda adashmanglar aka ukalar.